Assalomu alaykum, assalomu alaykum mijozlarimiz, bizni kuzatib boruvchilar, akalar, kanalimiz obunachilari. Bugun yana bir sizlarga yaxshi yangilik bilan chiqyapmiz. Ko'pchilikni kommentariyada yozgan fikrlarini inobatga olgan holatda texnika reklamasini qo'yib berishga harakat qilamiz va sizlarga qisqacha texnik xarakteristikasini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, insonimiz kamchilik bo'ladi, lekin xudo xolasa imkon boricha sizlarga yetarli darajada ma'lumot berishga harakat qilamiz. Narx masalasi bo'yicha aka-ukalar yozyapsizlar, narx masalasi bo'yicha sizlarga biz misol uchun Telegrammi yoki Instagrammi, Facebookga linkini qoldiramiz yoki o'zimizning menejerlarning nomerini qoldiramiz. Ekranda ham ko'pchilik opisaniyani tushunmay, ekranga ham qo'yamiz. Shu nomerlarga bog'lanib bemalol bilishingiz mumkin. Telegramdan ham yozsangiz bo'ladi, telefon qilsangiz bo'ladi bemalol. Akalar, xudo xolasa bugungi kun talabidan kelib chiqib, hozir ko'pchilik aka-ukalarimizning fikrini inobatga olib, MTZ 952 va 892-2 ni farqini tushuntirib beramiz, xudo xolasa. Yoqsa like, kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Maqsadimiz shu, sizlarni hojatinglar, sizlarni bemalol nima deydi, bitta texnikani tushunib, xarid qilib, qulay bir holatda o'zingizlarga yaxshi bitta texnika egasi bo'lishingizni maqsad qilganmiz. Xudo xolasa, bugungi video obzorimizni boshlaymiz va sizlardan ekrandan uzoqlashmasdan kuzatib borishingizni so'raymiz. Bu videolarimizni yana qaytib aytib o'tib ketaman. 4 ta platformada YouTube asosiysi, Facebook, Instagram va Telegramda reklama qilamiz va yangi, qisqacha yana bitta yangiligimiz, xudo xolasa TikTokga ham so'ragan kelarimiz bor, TikTokga ham rivojlantirishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, biz unda obzorimizni boshladik. MTZ 952-2 va 892-2 akalar, salonni hozir 892-2 Texas Motor qilib olib kirilmagan ekan, 892 bilan solishtirib beraman. Farqi yo'q, farqi 892-2 bilan 892 ni farqi, mana bu ham bitta qisqacha obzor bo'ladi. Faqatgina oldi mosti, mana ko'rishingiz mumkin. Oldi balishni mosti, buniki 82 ni oddiy mostidan. Atoshki ikkisiniki balishni mosman 952 lani mosidan, uzr. Mana 952 mosidan bo'ladi 892 ekan. Endi men buni farqini hozir qisqacha sizlarga tushuntiraman. Tinglab e'tibor qilib qo'yasizlar. Yana qo'shimcha savollar lichkada javob beramiz. MTZ 892-2 va MTZ 952-2. Endi MTZ 892 o'zi deyman. Ikkisi hozir yo'qligi uchun salonda. 952 dan boshlaymiz. 952-2 ikkalasi ham 892 ham 952 ham 4 purushlik turbo kompressor, D245 dvigatel, MTZ dvigatel. Ot kuchlari 90 ot kuchi bir xil, salarga xarajati, ya'ni rasxoti deyiladi. 6 litr berilgan, xohlasa turbo kompressori bor, konditsioneri yo'q aka-ukalar. Xo'p, 952-2 mana most balishni, 892-2 da ham xuddi shu most bo'ladi. Bizdagi hozir 892 ni o'zida yo'q, lekin 92-2 da shu most bo'ladi. Bularni qisqacha farqini, asosiy farqini sizlarga tushuntirib berib o'tib ketaman. Faqatgina korobkasida, hozir korobkasini ham salonga kirib, iloji boricha tushuntirib berishga harakat qilaman. Korobkasi 952-2 ning 4 tali sinxron korobka bo'ladi. 4 tali sinxron, e'tibor berib turasizlar. 892-2 ni 9 tali, mana bu 82 lar eski klassik korobkasi bo'ladi-yu, 9 tali. Hamma tushunadigan. 952-2 ni ham hozir bemalol hamma panejni panejni qilib bemalol tushunib haydashyapti. Unda muammo umuman yo'q. Ikkalasi ham usulini korobka, ikkalasini ham narxi, xarakteristikasi bir xil, farqi shu korobkada. Chunki kimdirga 9 tali korobka muhim, kimdirga 4 tali. Mijozlarimiz taklifiga binoan olib kelingan. Xo'p,
Balıçlı mos bolada, balıçlı mos aldı da ekiklere taşsız geliyordu. Bizge oz zavod tomonidan taşsız beriladi. Balıçlı mos bu moshnost yani traktörü nima deydi? Ertaga siz bunga pulni boshqa yana bir agregat osganingizda bunu chidamliligini oshirib berish shu maqsadda qo'yilgan. Balıçlı mos tekis bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Tekis bu. Narga oddiy o'zimizni prostoy vedushi, ya'ni prostoy oldi tortadigan versiyamiz bunaqa bo'ladi. Ana. T-smon, T-abreski bo'ladi. P, T emas, P deb qo'ya qoling. Ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda mana bunaqa, bu tomonda ham shunaqa tushgan. Endi xo'p, bu traktorlarni bittasini kapotini ochib sizlarga turbo kompressor yu ichidagi starter to'plov apparati qanaqaligini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ko'rib o'zingizlar baho berishingiz mumkin. 952 ni mana kapot ost qismini ochib ko'rsatayman. Starter rossiyski starter ko'rishingiz mumkin. Xitoyiki ham keladi, lekin aka-ukalar, mana shu narsani sizlarga men nima deydi? Ma'lumot sifatida aytib o'tib ketaman. Starterda u xitoyiki, rossiyski yo'q, ikkalasi ham zo'r starter. Qaysidir bir starter yaxshi emas, qaysidir biri yaxshi degan savol bu noto'g'ri. Bu havasi o'zining standartiga moslab qo'yilgan, demak shu ish beradi. Biz buni mexaniklardan ham, Belarus o'zining mexaniklaridan ham so'radik. Rossiyski starter o'ziga yarasha eskidan bor, buni ishlatib ko'rilgan. Buni kerak bo'lsa, nima deydi, ta'mirlaydigan holatda ham ichini ochib o'zingizlar ko'rgansizlar. Xitoy statori yangilik bo'ldi, lekin aka-ukalar xarid qilgan mijozlarimizdan ko'pchiligidan so'radik. Xitoy statorini ham zavod bo'lishi, ya'ni mashinani traktor yurg'izish juda ham oson. Yarim oboratda qishchi kunida ham traktor tashqarida qolganda ham yarim oboratda zavod bo'ladigan darajada. Demak bu ikkalasi ham o'ziga yarasha ustunlik, yaxshi taraf bor. Endi to'plivasini hozir harakat qilamiz iloji boricha. Xo'p, to'plivasi. Chexski ekan. Ko'pchilik chexski deydi, ko'pchilik rossiyski deyishadi. Mana to'g'ri porshon. Buni ham farqi yo'q. Ikkalasi ham sinovdan o'tgan. Kimdirga u yoqada yo'q. Buni sizlar to'g'ri eksploatatsiya, ya'ni to'g'ri foydalansanglar, bu umuman nima deydi, zarar yo'q yoki bir sizlarga nima deydi, bunisi yaxshi, bunisi yomon degan g'oyani miyangizdan chiqaringlar deb iltimos qilardim. Xo'p, endi bu 952 traktorimiz, mana buni endi hozir salon qismiga o'tamiz va salonda shu asosiy farqi korrupsiyasini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Xo'p. Salon qismi 952 sinxron mana to'rttali yozib qo'yilgan ustiga ham ko'rishingiz mumkin. Sinxron korobka. Bu kimgadir yoqadi juda ham. Kimdir 9tali korobkani ma'qul deydi, lekin xudo xolasa texnika zo'r. Korobkasi ham o'zi ham hozir iloji boricha sizlarga zavod qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Datchiklari, mana tablolari, skorost tablolari, bo'ldi, hammasini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Konditsionerimiz yo'q aka-ukalar, lekin luk bor. Zadni vintni ko'rish uchun oynalarigacha. Xo'p, richaglar, orqa agregat ishlatish uchun. Xullas ideal holatda hozir men sizlarga iloji boricha ko'rsatib berishga harakat qilaman ma'lumotni zavod qilib. Ko'ringlar, yoqsa bemalol aloqaga chiqasizlar. Naqd personalga leasing ishlayveramiz. Hozir mana zavod qilib ko'ramiz, xudo xolasa tekshirib bemalol buni hammasi Texas Motor'dan o'tkazilgan texnikalar. Maksimum darajada sizlarga zavod qilib berishga harakat qilamiz. Bismillah. Shunga tushdik. Ba'zi zavod bo'ldi manimcha. Sizlarga to'g'ri keladigan umid qilaman. Yarim oboratda mana zavod bo'lib
texnika soz holatga keldi. Akalar, zavod bo'lishgacha kuzatib tekshirib berdik. Qolgan joylarni xarid qilganingizda kelib tekshirib olasiz bemalol. İkinci qismga o'tamiz. 892 2 yoki 892 ni korobka qismi. Mana akalar. Aytganimdek 9 tali korobka oddiy. Tablolar hammasi bir xil. Ko'rishingiz mumkin mana faralarniki. Magnitofon uchun ham joy qoldirilgan. Xullas yaxshi ko'rsatmasin texnika soz. Xo'p, toshbaqa quyon deyiladimi? O'zimizning tilda. Urichak ham bor, agregatlar hammasi orqa richak, agregatni aylantiradigan richaklari 952 bilan bir xil. Hech qanaqa farqi yo'q. Faqat farqi shu. Bitta shu korobkada bo'ldi. Keyingi qismga o'tamiz. Keyingi qism agregat, ya'ni orqa navesga qismi. Hop, vom bor 540 ming оборотda bitta silindrlik, bu navesga qismi bitta silindrlik. 1 tonna, 1.5 tonna atrofida yuk uchun mo'ljallangan. Baklari umumiy hajmini hozir sizlarga tushuntirib berib o'tib ketaman. Baklari umumiy hajmi 130 litr. Umumiy hajmi 130 litr. Texnika bu ham 892 ham hammasi agregati navesga qismi bir xil. Hozir buni 952 ni mana birka raqamiga qaraymiz. 952 ni ko'rsatayapman hozir sizlarga. 892 ni ham mana yonimda turibdi. Shuni ham ko'rsatishga harakat qilaman. 892 vom bor bir xil, umuman farqi yo'q. Hurmatli aka-ukalar, bugungi video obzorimizdan maqsad shu ikkita texnikani farqi va bularni o'zini nima deydi, texnik xarakteristikasi haqida ma'lumot berish. Kimga bu texnikalar to'g'ri kelsa, ekrandagi nomerlarga yoki opisaniyada nomerlar qoldiramiz. Bu anaqa bizni hamma menejerlarimizniki. Agar mabodo savolli bo'lsa bemalol chiqib xarid qilmoqchi bo'lgan odamlarga bemalol tavsiya qilamiz. Texnikalar tayyor. Kelasizlar, to'lov qilasizlar, olib chiqib ketasizlar. Xudo xolasa, bundan muammo yo'q. Hammaga yaxshi kayfiyat. Sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz va like, podpiskani ayamaysizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.